oldiga ikkita skors, orqaga bitta bo'ladi. Bunga ham, hashakka ham bemalol ishlatib ularni ham ko'rsatib o'taman. Pichoqlari oq pichoqdan bo'ladi. Assalomu alaykum Master Class kanalimiz kuzatuvchilari. Bugun kunimizni ham yangilik bilan boshlab oldik. Hafta kuniga juma 27-mart 2026-yil. Bu mashinalarimizda hozir mavsumiy dehqon va fermer akalarimiz uchun motokultivatorlarimiz yetib kelgan va chorvachilik uchun mana bunaqa har xil turdagi drabilkalarimiz mavjud. Ko'rib o'tishingiz mumkin. Bittasini ochib motokultivatorimizni yig'ib qo'ydik. 7 tali ot kuchi bo'ladi. Va avtol zashtalari ham bor. 170 motor bo'ladi. Benzinga ishlaydi. Alohida avtol, alohida benzin qo'yiladi. Maslinli vozdux bo'ladi. Shu yeriga 200 gram yog' qo'yib qo'ysanglar, chayni yutib olmaydi o'ziga. Tishlari ham 4 qatordan 8 qator bo'ladi. Ko'rib o'tishingiz mumkin. Ancha sifati yuqori. G'ildiraklari ham 400 ga 10 bo'ladi. Katta g'ildiraylik va oldiga ikkita skors, orqaga bitta bo'ladi. Vomlari ham mana temirli bo'ladi. Bonusiga mana bunaqa agat ochari bor. Agat ochari ham mana ko'rib o'tishingiz mumkin. Legirovka bo'ladi. Katta, kichkina agat kerak bo'lsa, shu joydan legirovka qilib bemalol ishlatib foydalanishingiz mumkin. Ancha baquvvat narsa va o'zida komplektida chiqadigan switch ключ, отверткachasi va bunaqa kulichlari bilan jihozlangan. Mana shu ko'rinishda yetib boradi. Bu qo'lingizdan chiqib ketib qolsa, mabodo bir joyga borib urilib to'xtamaslikni oldini oladi. O'zi sirazi o'chirib qo'yadi. Orqa tomoniga prisep qilib bog'larni ichidan bemalol yukladi, tashib ishlatib foydalansanglar bo'ladi. Hozir mana Optimga chiqib ketyapti. Ko'rib o'tishlaringiz shunaqa yashiq holatda, yaxshi ko'rinishda yetib boradi. Hozir mana ko'rsatib o'taman. Ish jarayonlari ketyapti. Bu tarafda polniy chorva texnika, drabilkalar, Xitoy zavod drabilkalarimiz ham mavjud. Motokultivatorlarimiz mana Bao kompaniyasidan shunaqa ko'rinishda yetib boradi. Dastavkalari bilan yetkazib beramiz. Narxlarini ham aytib o'tamiz. 3.200.000 so'mdan shunaqa qilib jo'natib yuboramiz. Boya ko'rib o'tganingizdek yetib boradi. Yig'ib olsanglar bo'ladi. Videoga qarab. Sifati ham ancha yuqori. Bir-biriga tegib, urinib qolmasligi uchun shunaqa upakovkada bo'ladi o'zi. Va mana chorva texnikalarimizni yangi modellari ham yetib kelgan. Juda ham sifati zo'r. Bu ho'l va quruq hashay mahsulotlari uchun bo'ladi. Pichoqlarni ham ko'rsatib o'taman. Pichoqlari oq pichoqdan bo'ladi, pechatli. Ancha baquvvat narsa. Motorlari ham 3 kilovatlik alyumin odmotka bo'ladi. Sababi buni alyumin bo'lishining sababi pasportga ham bemalol ishlatib foydalanishingiz uchun. Mis odmotkalik motorlarga 200 dan yuqori bo'lgan to'klar bo'lsa, keyin bemalol ishlayveradi. Mana bu ham Bao kompaniyasidan sof og'irliklari mana 72 kilo bo'lar ekan. Ko'rib o'tishingiz mumkin. Modeli esa 505 modeli ekan. Mana modeli, uzr kechirasizlar. Mana 993 ekan. Mana ZT 93 modelli. Ko'rib o'tishingiz mumkin va zavod tarafdan chiqarilgan mana sanalari 2026-yil 2-oyda zavod tarafdan ishlab chiqarilgan drabilkalar bo'ladi. Yangi mahsulot. Mana bularimiz esa Xitoy drabilkalarimiz universali. Bunimiz esa faqat ho'l va quruq hashay mahsulotlari uchun bo'ladi. Bular esa donga ham,
hashakka ham bemalol ishlatib foydalanishingiz mumkin. Jo'xori so'tasi bilan bu yerdan tashlaysizlar va 4 ta elagi bo'ladi. Mana donga bo'lsa, shu elagini yonidan oson juda ham qo'yib, mana o'zi bor ekan hozir qo'yilgani. Hashaydik ekan, shuni o'rniga donnikini qo'yib, mana bemalol shu holatda endi don chiqarsanglar bo'ladi. Mana juda ham oson, hech qancha vaqtinglar ketmaydi. Misol uchun donniga tomon misol uchun chiqarmoqchi bo'lsanglar, hashay mahsulotlar buni sog'lasizlar, mana shu joydan qatirib qo'ysanglar bo'ldi. Bularimizni motorlari toza 4 kilovat bo'ladi, uzun motor bo'ladi, yangi model motorlar bular. 4 kilovat uzun motor, ichi ham admotkalari, alyumin admotka, past toklarga ham bemalol ishlayveradi. Tok tanlamas motor bo'ladi bular. Necha tok ishlatayotganingiz datchikdan ko'rsatib turadi. Mana hozir ko'rsatib o'tamiz. Mana shu joydan necha tok ishlatayotganingiz ko'rsatib turadi va 4 kilovat 3000 оборот. Mana bu avtomatlar bilan jihozlangan 220. Ve uy toklarga ishlatib foydalanishingiz mumkin. Undan tashqari mana bu remeli varianti ham bor. Bu remeli varianti motorlari bir xil bular bilan. Bu tarafdan hashay solinadi, bu tarafdan esa don solinadi. Shunga o'xshash har xil turdagi chorva texnikalar kerak bo'lsa, ekrandagi raqamlarga murojaat qilsanglar, bemalol o'zimiz batafsil hammasini ma'lumotlarini berib o'tamiz. Ekskruder apparatlarimiz ham bor. Ekskruder suvga cho'kmaydigan baliq yemini tayyorlab beradi. Mana ko'rib o'tishingiz mumkin. Avvalgi videolarda ham obzorlar qilganmiz, buni ham ishlatib berganmiz. Yana qaytib o'tamiz. Videoda yangi bo'lsanglar, kanalimizga obuna bo'lishni unutmanglar. Qiziq videolar qo'yib boramiz va manfaatli videolar qo'yishga harakat qilamiz, xudo xolasa. Bunimiz 15 kilovatli bo'ladi. Narxi $1350. Aholiga xizmat ko'rsatish yem do'konlar uchun har qanaqa don mahsulotlarni un ko'rinishda shu pilisos orqali o'zi tortib, steklon orqali tushiradi. Tepa tomondan chang chiqaradi. Ko'rib o'tishingiz mumkin. Changi tepadan chiqib ketadi. Bu 380 li varianti. Endi xonadonlar uchun mana bunaqa 220 li variantlari ham bor. Pilisosli shu joydan o'zi tortadi, steklondan tushiradi. 6 xil razmeri bo'ladi. Tepasidan buni ham chang chiqaradi. 4 kilovatli 100% mis admotkali bo'ladi. Bularni past tokka tavsiya qilmaymiz. 200 dan yuqori bo'lgan toklarga tavsiya qilamiz. Mana 2 xil varianti bor. Bunga katta setga tushadi, eniga. Mana bunisiga esa kichkina setga tushadi. Ko'rib o'tishingiz mumkin. Narxlarni ham aytib o'tamiz. 12 ta viloyat dastavkalar ichida 3 million so'm va 3 million 500 ming so'm katta setga tushadigani eniga. Mana setkalari 2 xil. Mana ancha narsasi yig'ilib qoldi buni. Ko'rinish berib qoldi buni. Hozir mashina yig'ish jarayonlarini ham mana olib boraveramiz. Mana kulishlarni ham mana ko'rsatib yuboring. Switch kulchi ham bor. Hamma narsasi komplektda, mana switch kulishlarigacha. Bularni mana serial ishlab chiqarish, mana ko'rsatkichlarni ham mana bitta ko'rsatib yuboraylik. Bular 2026-yil mana yangi bular hali. Bao kompaniyasiga tegishli bu birinchi marta hozir endi Bao kompaniyasidan olib kelinyapti bu narsa, endi talablarga binoan. Hozir bungacha bizlar Malta kultivatorlarni olib kelmaganmiz. Mana birinchi marta Bao kompaniyasidan olib kelyapmiz. Buni hozir yig'ib bo'lib, keyin ishlash jarayonlarini ham sizlarga ko'rsatib, bitta to'liq obzor qilib beramiz. Kanalimizni kuzatishda davom etinglar. Buni obzorlarni to'liq berib boramiz. Hurmatli kuzatuvchilarimiz, tayyor qilib ustunovka qilib oldik, yig'ib. Mana shu
yashiqchasidan shuncha narsa chiqadi. Mana ko'rib o'tishingiz mumkin. O'zini kulishlari shu idishchasida bo'ladi. Mana switchi kuluchi, pasporti, atverkasi. Mana bu 3 xil razmerdagi kulishlari o'zida ichida bor. Bo'lishi shart-da, aynan shuni Bo'lishi chiqadi. kerak. Chunki texnika mini traktorcha bu ham. Va mana bunisi ochari. Agatni ochib ketadi bir yo'li bu tarafdan maydalagandan keyin g'ildiraylari katta g'ildiraydan motor qismlari keladigan bo'lsa 170 motor bo'ladi va avtol himoyalari bor mana ko'rib o'tishingiz mumkin. Agar mabodo esdan chiqib qolsa, avtol qorayishi shu muddatidan o'tib ketib qolsa, o'zini o'zi himoya qilib o'chiradi. Motor qisib qoldi degan gap bo'lmaydi. Bau kompaniyasida firmini narsa, bu yerdan 700 gram avtol qo'yiladi. Shu qanotning tagida to'kadigan joyi bor. Ishlari ham mana tayyor bo'ldi. Oladigan tomoni bu yerda bo'ladi, sal ingichkaroq bo'ladi. 4 qatordan 8 qator bo'ladi va undan tashqari 2 qatordan 4 qator ham bo'ladi, moslanadi. Sababi agatni orasiga ham bemalol haydab va ochib ham ketadi. Undan tashqari skorslari jami 3 ta bo'ladi. Oldiga 2 ta, mana oldiga 2 ta bunisidan boshqariladi. Orqaga bitta, bunisidan boshqariladi. Bu yerga prisep qilib, bemalol gaz berib, bog'ladi ichidan yuklarni tashib olib chiqishinglar ham mumkin bo'ladi. Mabodo qo'linglardan chiqib qolsa, himoya vositasi ham mavjud o'zida. O'zi o'chib qoladi, bir joyga borib urilishda oldini oladi. Mana hurmatli kuzatuvchilarimiz, hozir Agarotchaga olib chiqib oldik. Motokultivatorni. Bu yeriga 700 gram motor moy qo'ydik. Bu yeriga esa 1 litr 700 korobka moy qo'ydik. Toza benzinni o'ziga bu yerga qo'ydik, toza benzinni va hozir g'ildiraylarni o'rniga mana bu ishlarini qatirib, Agarotda haydab ko'ramiz. Hozir chiqarish jarayonlarini ham ko'rsatib o'tamiz. Buni yig'ish ham uncha qiyin emas shekilli o'zi. Oson juda ham. Har qanday inson yig'ib olsa bo'ladi. Mana g'ildirayni chiqarib, bunisi esa g'ildirayni o'rniga qo'yiladigan narsa mana. Mana bu stopini bunaqani o'tkazib qo'ysa bo'ldi. Tayyor bo'ladi bir tarafi. Bu tarafi ham xuddi shu holat, g'ildirayni o'rniga qo'yiladi. Tayyor bo'ldi. Endi agatni olib agatni ishlatmasanglar olib mana bu lomini qo'yib olamiz. Bunisi mana bular cho'kish uchun bu lomi qo'yiladi. Roli bo'ladi. Agarot ichidagi lom hisoblanadi. Roli. Endi buni hozir ishlatib yurgizib ko'ramiz. G'ildiraylarni o'rniga mana 4 qatordan 8 qator tishlarini qatirib oldik. Pasos tortib